Assalomu alaykum hammaga, My Delicate Life oshxonasiga xush kelibsizlar. Bugun biz sizlar bilan juda ham foydali yuz uchun maska tayyorlaymiz. Buning uchun bizga asal kerak bo'ladi. Asalni 2-3 qoshiq alohida idishga solib olamiz. Tabiiy asal ishlatganingizda juda ham yaxshi bo'ladi. Uni ustidan 2 choy qoshiq karitsa solamiz. Ikkalasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Bir xil kasha biraz massa bugungacha yaxshilab aralashtirib olishimiz kerak bo'ladi. Foydalanishingizga qarab kamroq yoki ko'proq tayyorlasangiz bo'ladi. Mana maskamiz tayyor. Juda ham oddiy, lekin juda ham foydali. Bu maska yuzimizni yoshartirishga, oziqlantirishga, agar yuzingizda har xil husnbuzar yoki toshmalar bo'lsa, ularni yo'qotishga, yuzingizda shiram yoki osilgan ajinlaringiz bo'lsa, hammasiga juda ham yaxshi foyda beradi. Bu maskamizni surib qo'yib, 15-20 daqiqada yuzingizda qoldirasizlar. Bu maskadan haftada 2 marta foydalansangiz juda ham yaxshi foyda beradi. O'ylaymanki, bu video ham sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Yoqqan bo'lsa albatta like bosib, kommentariyada izohlaringizni qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'linglar.